Kechasi shag'alni uyga olib kirib qo'yib, sochlarni tarab 2da kechasi dadamni kutdim. Молодец deyishini. Ha, shag'alni kim bu yoqqa olib kirib qo'ydi? Men, dada. Sen farosatsiz, birinchi g'ishtni olib kirsang bo'lmaydi. Rahmat, yo'q. Polvonim, polvon, yuguring, yuguring. Tepa o'tib ketyapti dadani. Chiqisi yo'q, chiqisi yo'q. Doktor chaqirayapsiz, chiqisi yo'q. Yo'q, dada bilan biz, dada bor-u, dada. Dada dunyo bo'yicha buyuk odam edi men uchun. Hammani dadasi ham o'ziga shunaqa edi-yu. Hech narsani hal qilmaydigan odam dada hal qilardi. Dada eng buyuk odam edi. Men uchun ham, hammamiz uchun ham. Dada bilan so'rashish, dadang chaqiryapti deyish bor-u. Nima qildim ekan meni? Nima meni chaqiradi? Urishaverganidan rasmini olib, oynada uyda xonaga kirib, "Ey dada, nima meni urishaverasiz? Nima boshqa bolalarni urishmaysiz? Nima men yomon, meni topganmisizlar? Mani o'g'lingizni urishing. Bugun gapiraman" deb repetitsiya qilib, chiqib, ужин da o'tirsam, akamdan boshladi. "Sen onangni emgur." Duyoda o'zimga o'zim отмен qilyapman. Bugun emas, bugun emas.